Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalim a'zolari. Sizlarni kirib keladigan 2022-yil yangi yil bayrami bilan muborakbod etaman. Do'stlar, har birlaringizga keladigan yil omadli, baxtli, totli bo'lsin. Do'stlarim, mana shu YouTube kanalimda endi kuzatib borayotgan tomoshabinlar podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasizlar va do'stlaringizga podpisatsiya qo'yasizlar. Do'stlar, har birimizni eski yilda erisha olmagan orzu niyatlarimizni yangi yilda erishishlikni Allohim hammamizga nasib ro'za aylasin. Har birimizga yangi kelib turgan yil omadli yil kelsin. Ilohim barcha o'ylagan yaxshi niyatlarimizga yetib yuraylik. Ota-onamiz baxtiga sog'-salomat bo'laylik. Ilohim ota-onamiz hammamiz baxtimizga sog'-omon bo'lsin. Har birimizga yangi yillarda ota-onalarimizni hojilarga jo'natishlik nasib ro'za aylasin. Do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana bir bor yangi yil bilan muborakbod o'taman.